Assalomu alaykum Vodiy TV kanal a'zolari. Rossiya Federatsiyasida o'qish niyatida yurgan yoshlarimiz bo'lsa, men sizlarga Ross universitet tashkilotini tavsiya qilaman. Ross universitet orqali siz Rossiyaning top 1000 davlat universitetlariga o'qishga kirishingiz mumkin. Tanlovda adashmang. Sizning tanlovingiz sizning kelajagingiz. Мои господа, напомню, что это супер тяжёлая весовая категория свыше 93 кг и представляю вам спортсменов. Первым я представляю бойца в синем углу октагона. Ему 27 лет. Его рост 188 сантиметров. Его личный рекорд 9 побед и ни одного поражения. Он двукратный чемпион мира по универсальному бою, чемпион мира по ММА, чемпион Азии по К1, многократный чемпион Узбекистана. Представляет клуб «Дракон». Карши, Узбекистан, Азамат, Дракон, Нуфтилаев. Azamat Nuftilayev bizga yana bir bor tanishtirib o'tildi. Uning rekordi, uning janglari, o'ziga xosligi, menimcha ortiqcha taraflab o'tirishning hojati yo'q. Keling, raqibini ham bilib olaylik. Сантиметров. Его личный рекорд 14 побед и 7 поражений. Он украинский богатырь. Харьков, Украина. Евгений Волуб. Евгений Голуб. Халықаралық дәрежедегі төреші Дәуренбек Жақаев. О, Дәуренбек Жақаев аса бүгінге қайтты. 5 минуттен 5 раунд. Соңғы жәңілерін алып қалайдыға болсақ, деп өтті, Өзбек Ниязыға қаршы жәң өткен. Біз Соф Сауда Интернет Магазинінің офисідеміз. Мана бұл көріп тұрған мақсұлатларыңызды қар біттесіні Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da, pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Video ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. Bizga ekan Kolizey MMA 20-chi turnirida bu jang mana shu yilning mart oyida bo'lib o'tgan edi va g'alaba qozongan texnik nokaut bilan. Undan keyin Aleksandr Soldatinga imkoniyatni boy berdi. Open FC turnirida yana birgalikda kuzatgan edik yodingizda bo'lsa. Endi Azamat Нуфтулаев. Шошмастан boshlayapti. Azamat endi vazn og'ir zarbaning salmoqanchigini baland Azamat biladi buni. Asta sekin boryapti va klinchga kirdi. Yaqinlashdi masofani. Yaxshi bo'lyapti. Yeni gol bu aylantirishga ham muvaffaq bo'ldi. Davrunbek Jakayev orada qolib ketishiga bir baqiya qoldi Azamat. Golini pasga o'tkazdi. O'ziga xos uslubi bor Azamatni. Takedown amalga oshirishga muvaffaq bo'lmoqda. Mana shu uslubda endi qo'lini bog'lashga o'tadimi? Mount holatiga o'rnashib olib mana endi zarbalar yog'dusini amalga oshirishi mumkin. Yurtdoshimiz Azamat Nuftullayev golib hozir ag'dar tashlashga harakat qildi, lekin muvozanatni saqlab qolmoqda Azamat. Ketma-ket zarbalar yo'llashga erishyapti. Tinimsiz, to'xtovsiz chuqur himoyada Davrinbek Jakayev ogohlantirdi ikkinchi bor va bo'ldi. Jang yakuniga yetdi. Hali boshlanmasdan turib Azamat Nuftullayev Alash Pride chempionlik kamarini qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lmoqda do'stlar. Mana bu himoyaga tegyapti ku zarbalar. Deyishingiz mumkin, lekin ishoning do'stlar. Bunday zarbalar himoyani ham yorib o'tadi va yaxshigina seziladi. Oxir oqibat qo'l jarohatiga olib ham kelishi mumkin. Himoya turgan vaziyatda. Alash Pride'ning eng og'ir vazn toifasidagi Alimqulov Erkin
Кеңесұлы Мырза және де Алаш Прайд клубының президенті Данияр Қасқырау Мырза октагонға шақырамыз. Чемпионлік кемарыны қолға кіртмоқты. Мырзалар, бұл кездесуде бірінші раундтың бірінші минуты мен 32 секундында нокаутпен жеңіске жеткен Азамат Дракон Нуфтилаев Өзбекстан.